Bu aytib qo'ydim-ku. Noma'lum edi, maoshi qanaqa bo'ldi? Noma'lum edi. Bugun xudo xolasa ma'lum qilamiz deb aytmoqchi edim. O'rtoqlar, Spark aniq bo'ldi. Spark qo'yilyapti Leon Carsdan. Mutlaq bepulga. Mutlaq. Hech qanaqangi kreditga emas, hech qanaqangi bir nima desam ekan, bir ikki so'm pulga emas. 2020 mexanika korobka. Leon Cars avtokreditdan siz 300 dollarga xarid qilishingiz mumkin o'rtoqlar. Centra, gaz, pas, hamma narsasi bor. Bonuslar o'rtoqlar videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Bugun xudo xohlasa vala bonuslar bo'ladi. Hamma xarajat ichida 1000 dollarga chiqazib beradi. Gap 21 avtomat korobka. 19 gazlari bor. Yuraklarni ochib yuborishibdi. Mana bunaqa qilib 8% deb. Erunda narsa javob gap. Muammo emas, muammolik joyi yo'q. Qilib berasiz. Qilib beraman. Lekin valyutni avtokredit 8%. O'sha nima deymiz, nima? Lekin degan joyi bor uni. Boshlanishda baland chiqadi. Ertaga ular MCHga qilinadi. Davlatimiz bekorga MCHni tashabbusini qo'yib qo'ymagan. MCH qachon MCH? Ishlasagina MCH. O'sha paqilloqlar zavodskiya bular hammasi. Ha, bu hozir zavodskiya holatda turibdi. Taniyapsizlarmi? Qanaqadan? Men tanimayroq o'tiribman-da, taniyapsizlarmi? Qanaqadan so'radi? O'sha joyim bitta ishda ekan. Bitta validol beryapman. Mendan so'ramaysizmi shu narsani? Men olib kelmaymanmi shuni? Bratan. Validolni lekin o'sha gap aytganimni doimo cho'ntagingizda olib yursangiz, o'sha Behruz videosi chiqqanda siz bittani tashlab qo'yasiz, agar ta'sir qilmasa ikkita uchtani biratala otib o'raverasiz. Hech narsa qilmaydi, ziyoni yo'q, javob. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimdek kanal admini Jahongir. Navbatdagi videorolikimizni boshladik. Leon Carsdan do'stlar. Bizga har doimdek Behruz akamiz bugun assalomu alaykum Jahongir, charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar. Assalomu alaykum Leon Carsni ashaddiy muxlislari va kuzatuvchilari. Bugun xudo xohlasa Jahongir Leon Cars kuzatuvchilaridan juda ham xursandman. Hozirgi vaqtda juda ham aktiv. Endi bu aktivlikka, bu nima desam ekan, qanaqadir bir e'tiborga xudo xohlasa Leon Cars jamoasi, ya'ni o'sha nima desam ekan, как tashkilotchi sifatida, o'sha avtor sifatida Leon Carsdan bugun xudo xohlasa mijozlarimiz uchun o'sha va'da berilgan Sparkimizni ko'rsatamiz degan bo'ladi. Bu aytib qo'ydim-ku. Noma'lum edi, maoshi qanaqa bo'ldi? Noma'lum edi. Bugun xudo xolasa ma'lum qilamiz deb aytmoqchi edim. O'rtoqlar, Spark aniq bo'ldi. Spark qo'yilyapti Leon Carsdan. Mutlaq bepulga. Mutlaq. Hech qanaqangi kreditga emas, hech qanaqangi bir nima desam ekan, bir ikki so'm pulga emas. Xullas, mutlaq tekin. Shundoq kelasiz, nomingizga o'tkazib beramiz. Buni sharti o'rtoqlar Leon Cars avtokreditidan mashina xarid qilgan bo'lishingiz kerak yoki Leon Cars Instagram va Telegram kanallarida aktiv bo'lishingiz kerak. Aktiv deb aytilyapti o'rtoqlar. Bu narsani e'tibordan qoldirib qo'ymasliklarini so'raymiz. Chunki bu qanaqadir bir bloglarimizga qanaqadir bir o'zini kuchini, o'zini rivojini ko'rsatish maqsadida. Leon Cars Instagram kanallariga podpiska bosib qo'ying, kuzatib boring. Misol sizga yoqadigan videolarga like bosing. Yoqmaydiganlarni mayli o'tkazib yuboring o'rtoqlar. Glavnisi sizdan bizga bo'ladigan e'tibor. Bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Leon Cars sizga buni evaziga bitta mutlaq tekinga Spark va undan tashqari 9 ta sovg'ani tayyorlab qo'yadi. Har bitta videomiz o'sha mashinani ko'rsatib boshlashimizdan ketdi bundan buyog'iga xudo xohlasa har bitta o'sha mijozlarimizni, yutuqli mijozlarimizni tanlovi ham promoy efirda aynan Jahongir Uz kanalidan e'tiborga qo'yiladi. O'rtoqlar, hammasi yoritilib boriladi. Jonli efirda. Instagram kanallarimizda ham bo'ladi promoyi, YouTube'da ham bo'ladi. YouTube'da o'sha Jahongir Uz. Biz YouTube ochmaganmiz. Endi ochgan bo'lsak ham uni yurg'izish bizga anaqa nima desam ekan, ungacha ehtiyojimiz yo'q. Chunki biz Jahongir bilan ishlab kelamiz shu vaqtgacha. Xudo xohlasa bundan keyin ham
addushi oxirigacha birgamiz. Ba'zi bir insonlarga aytadigan gaplarimiz bor Jahongirda. Ana nima desam ekan, men bilan ishlayotgandan keyin ancha-muncha nima deymiz Jahongir? Narxi desam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, oshib ketyapti o'rtoqlar. O'shaning uchun bosinglar, gazga xalq tanlovidan uzoqlashmanglar. Boshqa gapim yo'q. Bugun sanani eslatib o'tib ketaylik. Ko'pchilik qaysi vaqtda chiqyapti shuni aytib ketinglar. Videoni o'tkazib yuboradi, lekin kerakli joyini ko'rmay qolyapti. Bugun 5-aprel hafta kuniga shanba, har doimgidek shanba kuni shanka qilyapmiz. Bugun o'zi chiqarishga harakat qilamiz. Bugun o'zida Xudo xohlasa Jahongir yordam beradilar. Videolarimizni chiqarib, kechqurun Xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Kechqurun ertaga ertalab kelib mashinani xarid qilaverasizlar. Videoni bonuslarni qo'yamiz. Boshlaylik. Bonuslar o'rtoqlar videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Bugun Xudo xohlasa vala bonuslar bo'ladi. Sizlar ham shu yerdami aka? Spark shu yerda. Ko'rib ketamiz o'sha ko'rsatib o'tib ketamiz Sparkni ham, lekin Jahongir obdon obzor qilmaymiz. Nimagaki, men bu Sparkni mijozlarimizga shundoq berish niyatim yo'q. Chiroyli Spark olganman, o'rtoqlar, haqiqatdan e'tiborni tortadigan Spark olganman. Yana ham chiroyli qilib beraman. Bu mendan prosta bonus. Yana ham navorotlar qo'shiladi. Yana ham navorotlar qo'shib. O'zlaringiz detailing xizmatlari bor. Detailing xizmatimiz Xudo xohlasa-da ishga tushyapti. Ishga tushish jarayonida birinchi mana shu Sparkni Xudo xohlasa kichkinagina bir birinchi proyektlaringiz qilib beramiz. Birinchi proyektimiz bo'ladi. Uni ham Xudo xohlasa qilinayotgan ishlarni o'rtoqlar videoga qo'yib boramiz. Hozircha tashqarida joylaringiz olingan yo'q, faqat ichkarida. Yo'q, mana shu shlagbaundan o'sha ko'rsatib qo'yib, naryoqda avto e'londan kirganda o'sha shlagbaunni ketdi. Shlagbaundan ichkariga kirganda hamma mashina o'ng tarafda ham, chap tarafda ham o'zimizga tegishli o'rtoqlar. Keyin yana bitta narsa tanasi bo'ladi. Banerlarimiz bor hamma mashinaga. Yana bitta narsani aniq qilib va kuchliroq e'tiboringlarni qaratiladigan maslahatda aytib o'tib ketaman. Sizda kimdir bunaqa baner yo'q, keyin mana shu joydan boshqa joyda bo'ladigan qanaqadir mashina bilan qiziqtiriladigan bo'lsa, o'rtoqlar отказ qilinglar. U menga tegishli mashina emas. Menga tegishli mashina emas u. Unga men javob bermayman. Ertaga qanaqadir bir javobgarligi bo'ladigan bo'lsa, o'shani Jahongir ko'p mijozlarimiz kelishdi. Imminni misol uchun mashinani oluvdik sizdan, mana qanaqa bo'ldi, tudim deb juda ko'p muammo bilan kelishyapti. O'shaning uchun ham hayron bo'lib, qani qaysi mashina deysiz? Shunaqa, umuman menga kirmagan, menga tegishli bo'lmagan mashinalar chiqib keldi. O'shaning uchun mijozlarimizga aytib o'tib ketishim. Ogohlik, davr talabi do'stlar. Behruz akaning ukasiman, akasiman, yo, meni ishchisiman deb boshqa mashina ko'rsatib olib ketib qolsa, ketmaysizlar do'stlar. Mashinalar shu yerda bo'ladi. Mana shu yerdagi mashinani xarid qiling bo'ldi. Ularga men javob beraman. Hamma tomon kameralangan. Hamma tomonimda kerak bo'lsa, o'sha qaysi mashinani xarid qilgansiz, qaysi soatda, o'shani men hammasini kerak bo'lsa ochib bera olaman. Ustida banner bo'ladi, har doimgidek, xudo xohlasa. Shunaqa. Xullas o'rtoqlar, Jahongir, Behruz aka o'tgan safar zo'r yangilik qilib beraman, oylik to'lovlar yana ham arzon chiqadi deb aytdingiz. Oylik to'lovlariga o'zgarish kiritilgan, ancha-muncha o'zgarishlar bor. Xudo xohlasa, bugungi video obzorimiz davomida o'sha oylik to'lovlarni aytib o'tib ketamiz. O'tgan videolarimiz bilan solishtirib, mijozlarimizni o'zlari kalkulyatsiya qilib olishadilar. Xudo xohlasa. Qaysi mashinadan boshlaymiz birinchi? Bugun o'sha kommentariyalarda o'qib chiqdik, o'rtoqlar, juda ko'p kishi, juda ko'p xaridorlarimiz, mijozlarimiz Malibu anaqa nima edi, Tracker Premier so'rashgan ekan, o'shaning uchun ikkita variant qilib olib kelib qo'ydik. Ikkalasidan ham bitta olib kelib qo'ydik. Hozircha undan tashqari Monzamiz ham bor. Monza ham anaqada Instagram kanallarimizga videosini chiqardik. O'rtoqlar 2023-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi top-toza, hozircha bu yerda yo'q. U Monzani ham xudo xolasa boshlanish to'lovini hamma xarajati ichida $2,500 bitirib beramiz. Qora xarajat ichida, qora. O'sha atmosfera. Bu ham turibdi, Instagramda kiritib qo'yganmiz. Yo'q, 1.3 turbinasi. Eng fulli ekan. Eng fulli 1.3 turbinasi. Tak, Malibu haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, 2023-yilda ishlab chiqarilgan XL pozitsiyasi. Eng oxirgi nimasi? Eng oxirgi pozitsiyalardan. Salon holatlarini ko'rsangiz, Jahongir 42 ming yurgan ekan. Matviy holatda turibdi. Kojinli salon. Idealni mashina. Ramaton. Bunga vala gaz yo'qmi? Jack bonusi qarang.
Propan tabletka. Propan tabletka gaz ballonlari qo'yib qo'yilgan o'rtoqlar. Men bitta narsani hamyurtlarimizga life hack sifatida aytib o'tib ketardim. O'rtoqlar, sizlardan iltimos qilamanki, GM mashina olasizmi, inomarka olasizmi? 1,5 atmosfernidan yuqori bo'ladigan mashinalarda hech qaysisiga metan taqmang. Bu motoringizni pishirib qo'yadi. 1 yilga ham bormaydi motoringiz. O'shaning uchun Malibu XL 2 litr turbina motorda, ot kuchi 200 adashmasam Premierlarniki 283 50 kuch bo'ladi, 250 kuch bo'ladi. Buniki ozgina kamroq. Premier baribir. Da. Bunda qo'shimcha navrotlar Premierga qaraganda o'sha slip zona, adaptivniy kruz kontrol, 360 yo'q, 360 yo'q bunda, yo'q. Adaptivniy kruz kontrol bor. Keyin bu qisqaroq bo'lar ekan aka. Bo'y millimetr farq qiladi. Malibudan, anaqa Premierdan millimetr farq qiladi. To'g'ri aytyapsiz, kichikroq. Endi millimetr emas, santimetrda ursak bo'laverar ekan o'sha. 8 santimetrdan 7 santimetr. Shunaqa. Bu qisqaroq. Endi buni qisqaligini yana plus tarafini ham aytaman, minus tarafini ham aytaman. Minus tarafi bu Xitoy zborka. Xitoy zborka. Plus tarafi endi ozgina ixchamlashtirilgan variantda. Lekin narxi deyarli bir xil. Narxi bir xil, bu qimmatroq. Qimmatroq. Da, bu qimmatroq. Hozirgi vaqtda o'rtoqlar, men o'sha videomizni boshlagan kunimizdan va'da beraman, va'da berganman. Eng tanqis bo'lgan mashinalarda menda hech qachon tugab qolmaydi, olib kelib qo'yaman, o'shanda ham arzon narxda olib kelib qo'yaman deb odamlarning e'tiborini tortish maqsadida o'rtoqlar ushbu Malibu XL'imizni qora rangda sizga naqdga xohlasanglar ham, kreditga xohlasanglar ham qilib berib yuboraveraman. Naqdga qancha qilib beramiz? Naqdga 26 mingga qilib beraman. O'zi 25 ming. Yo'q, 25 mingga yo'q hozir. Premierlar narxi. Premier shunaqa da. Premierda ham endi 2022 ko'proq yurganlari shunaqa, 2021 hatta kamroq yurganlarni topsa bo'ladi 25 ming. 23 dan XL bo'ldi. XL hozirgi kecha kunduzda Jahongir hozirgi kecha kunduzda deganim bejizga emas. Hozir o'rtoqlar davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan o'sha rahbarlik tashkilot rahbarlariga asosan hozirgi vaqtda o'zimizda ishlab chiqarilayotgan vazirlarga o'sha o'zimizda ishlab chiqarilayotgan inomarkalardan deymizmi yoki bo'lmasa o'sha Malibu, Tahoe, Traverse, misol Trailblazer xizmat mashinalariga bular joriy qilindi. O'shani evaziga hozirgi kunda Malibu juda ham tanqis bo'lib qoldi yoki-da narxi juda ham baland. Trendda da. Hozir o'rtoqlar 34 ming, 35 mingga bes probegini topasiz. Bes probeg. Bu 42 menda ham bor bitta 32 mingga o'rtoqlar bes probeg bor o'zimda. O'zimning mashinam. Endi qanaqa ma'noda o'zimning mashinam? Misol uchun o'zim javob bera oladigan mashinam bes probeg yurmagan. Shuni bes probeg. Xuddi mana shundan bes probeg. Uni qancha qilib berasiz? 32 ming qilib beraman. Bo'lishini 26 ming. Buni 26 ming qilib beraman. Kreditga. Kreditga xohlaganlar uchun buni atsenka bankda atsenkasi past chiqayotganini sababi bilan 6 ming dollarga chiqazib beraman. Hamma xarajat ichida. Da, yana kelishsa, yana kelishamiz. Kelaverishdan kelishamiz. Endi bu hozircha aytilishi shunaqa. Yana kelsa bo'ladi. Yo, xudo xohlasa, imенно mana shu mashinadan hozirgi vaqtda trendda bo'lgan Malibularda narxini boshlanish to'lovini 6 mingga chiqazib beraman deyapman. Yana kelishsa, yana kelishtirib beraman. Tanidan ham kelishtirib berasizmi? Naqd. Tanidan ham, naqdga ham, kreditga ham, tekinga ham kelishtirib beraveraman. 25 nari beri qilib bera olmaysizmi? Naqdga. Kelaverishdan gaplashamiz. Hozir ishasa deb qo'ya olmayman, chunki o'rtoqlar haqiqatdan misol uchun ishqiboz kelsa, da, ishqiboz kelsa, ozgina ustidagi savdo boshqacha bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, Jahongir sizga qorong'i emas. Hozirgi kunda o'sha o'zingiz bilan nima desam ekan, video qiladigan ba'zi bir avtokreditchilar anaqa nima desam ekan, yuraklarni ochib yuborishibdi. Mana bunaqa qilib 8% deb erunda narsa javob gapim. Muammo emas, muammolik joyi yo'q. Qilib berasiz. Qilib beraman. Lekin valyutni avtokredit 8%. O'sha nima deymiz, nima? Lekin degan joyi bor uni. Boshlang'ich to'lov baland chiqadi. Ertaga ular MTJga qilinadi. Firma bo'ladi. Firma ochilib qilinadi. Sizning nomingizga ochiladi firma. Firmaning nomida mashinangiz turadi. Firmaning direktori ham siz. Lekin o'rtoqlar hech qachon esingizdan chiqarmanglar. Davlatimiz bekorga MTJni tashabbusini qo'yib qo'ymagan. MTJ
Qachon emchishi? Ishlasagina emchishi. Ishlamasa uni hokimiyatimiz tomonidan to'xtatilishi talab qilinadi. O'sha joyga kelganda siz ana kreditingizni yopib o'zingizni nomingizga o'tkazib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni firmani balansdan chiqarishingiz kerak bo'ladi. Qancha vaqt ichida endi? Endi misol 6 oy, 3 oy har xil. Misol uchun вообще-то qonunan olib gapiradigan bo'lsangiz, firmani nima edi? Buxgalteriskiy hisoboti 1 yilda bir marta topshiriladi. Hokimiyatga, hokimlikka. Lekin uni tekshirish, misol uchun tekshiradigan tashkilotlar bor, inspeksiyalar bor. Tekshirish 3 oyda ham bo'lishi mumkin, 6 oyda ham bo'lishi mumkin firma faoliyatini tekshirish. U avtokreditga 3 yil, 4 yil, 5 yilgacha olayotganlar. O'shani aytayapman. O'shaning uchun men xalqqa murojaat qilmoqchiman, o'rtoqlar. Ya'ni siz xafa bo'lmang. Yo'q. U misol men xalqni o'ylab gapiryapman. Xalqimga deb otilib chiqayotganlar uchun men xalqni o'ylab gapiryapman. Nima uchun? Bular muhtojligidan olyapmiz. Sotayotgan odam muhtoj emas. Sotayotgan odam uni oddiy bizga o'xshab oddiy kredit qilib bersa ham foydasini ko'raveradi. Lekin 8% kredit, u unaqa, bu bunaqa deb bekorga emas u narsa. Agar o'sha 8% kreditga, valyutniy kreditga to'lanadigan boshlang'ich to'lovni olib kelsalar, men o'zim ham qilib bera olaman. O'shanaqa oylik to'lovdan qilib bera olaman. Endi 200 ming, 300 ming so'm farq qilishi mumkin. Menda hozir chiqayotgan mana $1700 misol uchun trekkerlarda aytadigan bo'lsak, o'shani ba'zi bir joylarda valyutniy qilib beraman deb $4000 olishyapti misol. Trekker birlarida? Ha. $4000dan ham oshiq olishyapti. Ko'rib turibmiz-da endi. O'shanga $4000 to'lasa, oylik to'lov 5550 ming menda chiqayotgan bo'lsa, ularda 4.300.000 chiqadi. O'sha valyutniy kreditga hisoblasangiz. Hisoblasanglar. 300 nechidir dollardan chiqadi-da. Tushunarli. Endi faktiski $1300 oldindan boshlang'ich to'lovni ko'proq qilib kiritadigan bo'lsangiz, Jahongir u narsa 200 ming so'm yo 300 ming so'm farq qiladi. Gapimga javob 300 talik aqli yetgani kelsa mana shu yerda. Lekin so'mda to'laysiz, oxirgacha bir xil to'laysiz. So'm inflyatsiya bo'ladigan joyi bor. Da. Valyuta oshib ketdi, dollar kamaysa tushishini kutaylik, unaqa narsa deganlar yo'q. Yoki firmam yopilib ketyapti, firmamni ana unga chop, bunga chop, uni bunaqa qil, inspeksiyaga pul ber, uni hokimiyatga gaplash, mashina tezroq olay, minay, tudum degan muammolar yo'q. Vaqtida to'lab yurasiz bo'l. Sal ko'p gapirib o'rdim, o'rtoqlar kommentariyada so'kmaysizlar, lekin bu narsa o'sha xalqimiz hozirgi vaqtda ozgina miyasi arzonlik tomonga burilib qolayotganini oldini olish maqsadida gapirilayotgan gaplar. Sizlar uchun realni gap, jon kuydirganim uchun gapirilayotgan gaplar. Aqli yetmaydi, ular kelib mana yerga meni bo'ynimdan bo'g'ishga. Nimagaki? Men to'g'risini gapiraman. Men to'g'risini gapirib kelganman. Bandasidan qo'rqadigan joyim yo'q. Allohdan qo'rqaman. Inshaalloh mana shu ishimizni qilib turgan ishimizdan misol bizga qanaqadir bir manfaat bo'layotgan ekanki, o'sha ishimizni qanaqadir bir ziyon tarafini ham, xalqqa bir ziyonlik kelayotgan tarafini ham aytib o'tishimiz kerak. O'shandagina biz halollikka erishamiz deb o'ylayman. Shunday ekan. To'g'rimi? Inshaalloh Xudo xohlasa o'rtoqlar, niyatimiz oliy, maqsadimiz juda ham yuqori. Xudo xohlasa sizlar bilan erishamiz. Baraka toping aka. Tak, oylik to'lov qanaqa bo'ladi? Oylik to'lovlar 9,5 milliondan 5 yilga chiqadi, Jahongir. 9,5 milliondan. Ha. Xohlaganlar uchun 3 yillik, xohlaganlar uchun 4 yillik, xohlaganlar uchun o'rtoqlar boshlang'ich to'lovda mayli razisa qilmadi deylik ham, ozgina lekin razisasi bor. Boshlang'ich to'lovda ozgina razisasi bo'ladi. 6 yillik kredit ham qilib beraman. Kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa 6 yillik kredit ham qilib beraman. Oylik to'lovlari kreditda 8 million 800 atrofida chiqib qoladi. Endi u qiziquvchilar uchun tushuntirib berasiz. Da. Xudo xohlasa kelishsalar yoki bo'lmasa nomerlarga telefon qilsalar ma'lumot beriladi u to'g'risida. Trekker 2chi? Trekker 2 premier pozitsiyamiz. Ana endi qiziq joyga keldik. 23 mi bu? Da, 2023-yilda ishlab chiqarilgan premier. Luklisi, premier. Lukli o'sha hamma balosi bor xullas. Buni uncha pozitsiyasini ham tushunolmayman, lekin eshitganim shu 3 ta pozitsiyasi bor deydi, yana redline ham bor deydi. Eng oxirgisi shu redline bo'lsa. Oxirgisi redline, lekin redline bundan farq qiladigan joyi yo'q. Bitta shu qizil diskka qanaqadir joylar. Kelinglar, mana shuni redline qilib bera qoling, Jahon. Qizil chiziqlar, polasa topib. Ha, polasa qilib beramiz. Mana diskasiga qizil chizib qo'yamiz. Yana nimasiga qizil chizamiz? Yana nimadirlarga qizil chizamiz. Sochim yaxshi. Nima qilib beramiz? Yaxshi. Xullas, boshlang'ich to'lovi bu benzinda? Da.
Yo'q, buni ham propan gaz bu. Gazmi? Buni ham propan gaz bu. Boya aytib o'tib ketganimdek, o'rtoqlar. Buni ham jek. Da. Bu 1.3 turbina motor, Jahongir. 1.3 turbina motor, adashmasam 1.5 mi diyor. 1.3 turbina bo'lish kerak. O'shanda ham qarang. 2 bilan 1.3 o'rtasida. Ha. 1.3 turbina nima uchun propan qo'ygan, metan emas. Sababi o'sha turbinani hisobiga. Turbinani hisobiga propan qo'yilgan. Propanni oktani o'rtoqlar 95 benzinlardan zo'r. Javob beraman. Tak. Bu mashinamizni salon holatlarini ko'rdinglar, akkuratli holatda turibdi. Mashinani yurgani ham kam. 52 ming ekan. Da, boshlang'ich to'lovni hamma xarajati ichida Jahongir. O'tgan safar qancha qo'yardingiz? 2,5 qo'ydim. 2,5. Keling bu safar qarasha buni 2300 qilib beraman. Bo'lishin. 2000 ga iloji yo'qmi? Yo'q, 2000 ga iloji yo'q. Ziyon bo'lib qoladi. 2000 ga bo'lsa ziyon bo'lib qoladi. Oylik to'lovi endi arzon bo'ladi dedingiz. Oylik to'lovlari 6.850.000 so'mdan 5 yilga chiqadi. Aha. Mobodoga o'sha gap trekkerda, misol kimdir xohlaydi, ba'zi bir joylarda 5000, 5,5 so'ralyapti. O'sha 5000, 5,5 kesalar hozirgi aytgan oylik to'lovim 6.850.000 dedim. Aha. O'shandan ancha muncha razisasini o'zlariga ko'rsatib, tushuntirib beraman. Boshiga endi 5000 kiritsa ko'proq qiladi. Da, boshiga qancha ko'proq kiritilsa, o'shancha oylik to'lov pastga tushadi, o'rtoqlar. O'sha narsani ham inobatga olib qo'yinglar. Yana bitta plus tarafi, bankdan misol uchun siz kredit chiqaryapsiz, bankdan chiqarayotgan kreditingizni bank tomonidan olinadigan komission uslugasi ham mashinani tan narxiga uriladi. Siz ko'proq to'lov qiladigan bo'lsangiz, u mashinani tanni kamayishiga olib keladi. Sug'urta ham kam chiqadi. Sug'urta ham kam chiqadi, komission uslugi ham kam chiqadi, oylik to'lovi ham kam chiqadi. O'sha oladigan foizi ham kam chiqadi. Plus tomonlari ko'p, boshiga qancha ko'proq to'lov qilsa. Bularda endi mana bunaqa narsa bo'lib qoldi Jahongir. Leon Karsga keladigan hamyurtlar, Leon Kars arzon haqiqatdan gap yo'q, arzon. Nima edi? Boshlang'ich to'lovi ham arzon misol uchun deyishyapti. Lekin ba'zi bir misol ko'proq davafga to'lov qilaman degan hamyurtlarimiz falon joyda 5000 ga beryapti ekan, o'sha yerdan olaverib qolamiz, yur deyapti. Pul borda, misol o'ylanishmayapti. Lekin bu yoqqa kelsalar, men tan narxini misol uchun o'shanga qarab gaplashaveraman. Bu odam bilan. Endi yana bitta narsa, o'sha xalqimizda hozirgi kunda haqiqatdan misol uchun arzon mashinalar topib, ba'zi birlari deyman endi qo'yishyapti. O'shalar bilan ham kerak bo'lsa solishtirib ko'ringlar, o'rtoqlar. 2300 dollarga qo'ydimmi buni? 15800 dollar tan narxga beraverdim. Premyerda. 15800 dollarga naqdga ham beraveraman. Gentran puli bo'lyapti uni yo'q. Gentran ham puli emas pashti. Kelursa mana naqdga so'ragan odamga naqdga ham beraveraman. Endi trekker birlardicha aka. 2019-yil ishlab chiqarilgan ikkita trekker birimiz bor. Trekker birda Premier pozitsiyasi ikkalasi ham. Ikkalasi ham Premier. Shularni yurg'izoraylik aka, bonus qilib. Yurg'izoramiz. Ikkalasi ham shu bir kurikdan o'tgan probegi. Bir kurik atrofida. 103 ming, 109 ming shu atrofda ikkalasi ham. Shunaqa, bir kurik atrofida. Ikkalasi ham benzinda. Aha. Ikkalasi ham misol uchun yumshoq balonlari bor, yaxshi holatlarda, salon holatlari ham idealniy turibdi. Mashinani o'zi vobsheta nima desam ekan, asal qilib tayyorlab qo'yganmiz, o'rtoqlar. Meni olib faqat minasiz, bo'ldi. Boshqa hech narsaga rasxod qilmaysiz, xudo xolasa. 1700 demang aka shuni. Demaymiz. Bonusga. Bonusga bugun mana shu Jahongir o'z kanali uchun, Leon Kars ashaddiy muxlislari uchun ikkalasini ham 1,5 mingdan bo'lsa olib ketaversin. Bosh to'lov. Oshib bo'lsin. Hamma xarajati deb o'zini puliga ketdi. Hamma xarajati ichida. Hamma xarajati ichida. 1,5 oylik to'lov qanaqa bo'ladi endi bular? Oylik to'lovlari ikkalasinikini ham 5.550.000 so'mdan 4 yilga qilib olishinglar mumkin. 4 yilga, 5 yilga emas, o'rtoqlar. Qiz bo'lgani uchun 4 yilga chiqadi. Da, 19 4 yilga. Endi bu yerdagi mashinalarimizni ham birda urib ketamiz, ha? Ketdik mana. Nexia 3. Jangchilar. Ikkita Nexia 3 bor ekan bu tomonda. Tak. 2018-yil ishlab chiqarilgan mexanika korobka. Validol ichadigan darajada bonus qilaylik Nexia 3larni ham aka. Validol ichaverib, o'zi so'raydigan ham bo'lib qolibdi, o'rtoqlar. Aptekada validol tugabdi deb eshitdim men. Ha? Endi ko'rishinglar aka. Bitta video ko'rib qoldim shu desangiz. Endi yaxshi muxlislarim borda, tashab turadilar-da uni. Qanaqa video? Tak. Ha, brat. Ko'rsatayman. Ha, brat. Yaxshimisiz? Nima kerak ekan? Bitta validol beraman. Taniyapsizlarmi?
Qanaqa dori? Men tanimay o'tiribman-da, taniyapsizlarmi? Qanaqa dori so'radi? O'sha joyim bitta eshitdi ekan. Uni ustiga tepada kamera ham bor. Ko'rmas ekan. Aynan. Mayli. Mayli aka, qarab turing, hozir nima deb qilyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima kerak ekan? Bitta validol berib yuboring. Mendan so'ramaysizmi shu narsani? Men olib kelmaymanmi shuni? Bratan. Xullas, o'rtoqlar, aptekalarda validol tugab qolibdi. Ta'zir qilyaptimi deyman endi haqiqatdan. Xullas, avtokreditda anaqa qilaveringlar, ishlayveringlar. Meni hech qanaqangi bir husumatim yoki bo'lmasa bir nima desam ekan. Bu narsaga qanaqadir bir sizlarni bir sindirish maqsadim yo'q. Xalq uchun prosta arzonlik taklif qilyapman. Mashinalarimning holatini ko'rsatib boryapman. Idealniy holatda turibdi. Aka, realniy gap, misol, mabodo o'sha videoni ko'rib qoladigan bo'lsanglar, endi jamoaviy gapiraman. Xafachilik bo'lmasin. Prosta как raqobat. Buyog'iga bosaveramiz. Validolni lekin o'sha gap aytganimdek doimo cho'ntagingizda olib yursangiz, o'sha Behruzning videosi chiqqanda siz bittani tashlab qo'yasiz, agar ta'sir qilmasa 2-3 tani biratala otaveraverasiz. Hech narsa qilmaydi, ziyoni yo'q, javob. Bosib yuravering biratan. Xullas, gap yo'qling aka. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, ichiraman dedimmi? Ichirdim. Ichiraman dedimmi? Ichirdim. Ana shunaqa bo'ladi. Tak. Buni nima qilib beramiz? Gapim kelmay qoldi. Mayli, o'zing. Xullas, 2018-yilda ishlab chiqarilgan, gazlar bilan to'liq jihozlangan o'rtoqlar, mashinaning holatini bitta ko'rsatib o'tamiz. Salon holatlari, deflektor, xullas, navrotlari bor, gazi bor, glavnisi. Oylik to'lovlari 3.650 dan chiqqan o'tgan video obzorlarimizda Jahongir bu mashinamizni oylik to'loviga e'tiborda qaratamiz. 3 yilga 3 yillik bo'ladi. 3 yilga da 3.500.000 so'mdan to'lab o'zingizning nomingizga o'tkazib beramiz o'rtoqlar. Hamma xarajatni ichida qilib boshlang'ich to'lovni atiga $1400 olib ketishingiz mumkin. Ushbu balabala 1400 da. Nexus 3 haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, mashina idealniy mashina. Любой usta deymizmi, nima deymiz, xullas proverka bo'lsa, hammasiga tap-tayyor mashina. O'zi aytayapti, любой joyga olib bor, javob beraman gapimga deb. O'zi aytayapti mashina. Men aytmayapman. O'zi aytayapti. Turishini ham ko'rib, o'zingizlar baho beraverasizlar. Endi 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka. 19 avtomat. Da. Gazi bor buni ham. Tonirovka. Gazi bor. Tonirovka rashinlarigacha bor. Salon holatlari ham idealniy. O'zi yomon mashina olmayapman hozir Jahongir. Realniy, chunki faqatgina narx-navoda emas, sifatda ham raqobat qilishimiz kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun ba'zi bir avtokreditchilarga ham aytib o'tib ketib qolardim. Iltimos qilaman. Men olmagan mashinani sizlar ham olmanglar. Juda ko'p joylardan eshityapmiz. 197 ming. Menga o'tkazmagandan keyin olib borib boshqa joyga sotishyapti ekan. Ayni raqobatdoshlarimizga sotishyapti ekan. O'shaning uchun iltimos, unaqa mashinalarga qiziqmanglar. Yana o'zingizlar bilasizlar. Buni qancha qilib berasiz endi? Oylik to'lovlarga yana e'tibor beramiz. Oylik to'lovlar $300 hozir necha pul bo'lyapti? Buni polni shu mo'ljalatsiyasi bor. Jahongir, 4 millionga yaqin pul qo'lami deyman, ha? $300 4 millionga yaqin pul bo'layotgan bo'lsa, buni oylik to'lovini 4 yilga o'rtoqlar sizlarga $280 dan qilib beramiz. 280? Da. 12900. 3.612.000 so'm chiqyapti ekan, 3.600 shu atrofida oylik to'lov chiqadi. Boshlang'ich to'lovga keladigan bo'lsak, boshlang'ich to'lov o'rtoqlar bering 1.5 mingga shuni aka. Avtomat, yili ham 1 yilga yaxshi. Ketdi. Hamma xarajat ichida $1.5 ming olib ketaverasizlar. 1.5 ming. Hamma xarajat ichida mashina idealniy. Boshqa gap so'z yo'q. Idealniy. Idealniyligidan shu yerda yuruvdi-da. Sardor! Bo'ldi shu yerda yurib xullas o'zimni, misol uchun kuyovim mana shu mashinadan boshqa mashinani bilmaydi. Mana shunga o'tirib ketib qolaveradi. Qaqadisa. Men keyin so'rayapti. Mashina qani? O'xshaygan. Xullas idealniy mashina. O'zi olib qo'ymasa bo'ldi oxiriga. Olib qo'yadi ham o'zim rosa qiziqib yuribdi. Zo'r mashincha. Gentralar ko'ramizmi? Da ketdik gentralar ko'rsam. Gentrada bugun juda ham mashina bitta aksiyam bor. Jahongir 4 ta gentra turibdi, 3 ta qora, bitta oq. Qarang.
2021 gazlari bilan navrotlari bor. Propan gazi bor. 3-foiz avtomat. Buni metanmidi, gazi propanmidi? Hozir ko'ramiz. Metanmidi deymanda. Mashinaning holati o'rtoqlar asar. Bu benzinda, propan, Propan gazlari bor, tabletka gazlari bor. Mashinaning holatiga bitta e'tibor bering, Jahongir. 21 Tinniq turibdi. Asal turibdi. O'zi ham gapirib o'ryapti mashina. Real. Xullas, bir yo bo'pti mayli, bir boshdan qilib ketib qolaylik. Oylik to'lovlari 5.400 dan chiqadi. 5.370 necha ming ham chiqadi. 5.400. Boshlang'ich to'lov ketdi mana. O'tgan video obzorimizda 1900 ga qo'ydik. Bugun yana ham tushirib beramiz. 1700 dollarga sizlarga o'rtoqlar hamma xarajati ichida qilib beramiz. Bosh to'lov 1700, hamma xarajat ichida ham. Hamma xarajat. Baqiraymi men ham, bormi, zo'ring, bormi? Bormi, oylik to'lovga e'tibor beramiz. 5 million 400 dan 5 yilga o'zgarmaydi. Dollarda umuman ahamiyati yo'q bizga. Biz o'zbekmiz, so'mda gaplashamiz. So'mda gaplashamiz o'rtoqlar. Hech qanaqa 8 pakkis demaymiz. Xo'p. 17% dan chiqadi. Anaqasi, yillik foizi. Yillik foiz 17%. Da, ostatik summani hisobiga 17 dan sal pastroq bo'ladi. 16-8 shunaqa. Lekin boshlang'ich to'lovi 1700 dollarga hamma xarajati ichida. Agar xarajatini o'zingiz qilib oladigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, Leon Cars avtokreditda sizga 1000 dollar boshlang'ich to'lov bilan mana shunaqa toychoqni taklif qiladi. 21 Gentra'ni do'stlar. Ha. Ba'zi birlar o'sha yer kovla boshlabdi, nimaga kovlayapti bilmayman, lekin yomon o'rganib chiqdim bu videoda. Chunki bo'lmayapti gapirmasam. Bo'lmayapti, o'zingizlardan ketib qolyapsizlar. Xalq bilsin. Yer kovlashni bas qilinglar. Necha aka? Mashinani ko'rsatinglar. Tak, 21 mi bu? Bu 2020-yilda ishlab chiqarilgan. 20 3-paysi avtomat korobka do'stlar. Ha, 2020 avtomat korobka. Buni metan gazi bor. 3-paketli metan gazi bor ekan. Ochildi. Metan gazi bor. Oylik to'lovi 4 million 900 ming so'mdan o'sha gap o'zgarmaydi. 5 yilga chiqadi mashinamiz. Metan gazi bor, navrotlari bor, o'ziga yarasha qora Gentra. Holati buniki ham ideal. Buni endi 1,5 mingga bersangiz kerak, 200 arzon. Tafovutni qarang, tafovutni. 2020-yil Gentra qora. Metan gazi bor. Xo'p. 4 million 900 dan oylik to'lov. 2023-yil bala auksion nomerlaridan o'zi bilsa bo'ladi, bu odam qanaqangi mashinaga mehr berib haydaganini. Realni. Propan gazi bor. Mashinani yurgan probeglari ham juda ham kam. Propan gazlari o'rtoqlar. Tabletka propan, Tabletka propan. Optri Amerikalari bor. Mashinani salon holatlari ham idealni, keramika polirovka bo'lgan. Tonirovka ruxsatnomasigacha bo'lishi kerak. Yo'q, oldiga tonirovka yo'q. Yo'q ekan. Salon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin o'rtoqlar. Asal turibdi. O'sha CC3 monitorlari ham qo'yib qo'yilgan. Tak. Buni oylik to'lovi 6 million 400 dan chiqadi. 5 yilga. 4 million 900 ga 6 million 6 million 400. 6 million 400. 20. Boshlang'ich to'lovni faqat Jahongir bir xilmi? Leon Carsda mana shunaqangi bir qiziq holatlar bo'lib qoladi. 23 ni ham, 20 ni ham kerak bo'lsa qo'rqmasdan 1,5 ming dollarga deb gapirilaveradi. Ketdimi 1,5 ming? Dahshat aka. Ikkalasi ham bir xil. Ikkalasi ham bir xil 1,5 ming dollarga olib ketaveradi. Hamma xarajati ichida bo'ladi. Hamma xarajati ichida. Biror narsaga harakat qilmaysiz. Javob. Endi ba'zi bir insonlar bor, endi baribir to'liqroq ma'lumot xohlashadi. O'zi aslidagi pastdagi nomerlarga telefon qilsa, bizga foyda nima desam ekan, vaqtdan foyda qilib bergan bo'ladilar. Buni kraskasiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, mana shu ikkita eshikda kichkinagina mana shu moldingdan pastida petnosi bor. Yo'q-ya, astag'firullah, adashdim. Bu tarafida mana old eshik bilan kriloda kichkinagina moldingdan pastida bor kraskasi. Kichkinagina. Bo'l. Endi kalinkada
aytdi, anaqa kalinkani kosmetika qildirganman dedi. Endi kosmetikalar kraskaga kirmaydi. Tosh tegib qolgani uchun kosmetikada to'ldirib, polirovka qilib chiroyli qilib qo'yishgan ekan. O'shaning uchun u kraskaga kirmaydi. U ikkalasi toza? U ikkalasida birinchisi toza 21. Buni ham mana shu krilosi, 10 krilosi, petnosi bor. 20 da. Kichkinada. Qolgan joyi top-toza mashinani xohlagan proverkalarga tayyor turibdi, olovlar. Oq qanaqa bu aka? 2020-yil ishlab chiqarilgan. Mexanika ham so'rashyapti mijozlarimiz. 2020 mexanika, zavodskoy metan gaz yo'q, qo'yilgan bu. Ha. Qo'yilgan metan gazlarda boshlang'ich to'lovini aytaymi, oylik to'lovini aytaymi yo tannarxini aytaymi? Uchalasini ham aytavering aka. Hammasini birdan hammasi aytiladiku. Davay, ket. 5 yilga ushbu mashinamiz tak. Oylik to'lovi 4 million 300 ming so'mdan chiqadi. 315 dollarlarga boryaptimi? 320 dollar ham deng mayli. 2020 mexanika korobka, Leonkars avtokreditdan siz 300 dollarga xarid qilishingiz mumkin o'rtoqlar. Centra, gaz, pas, hamma narsasi bor. 300 dollarga olib chiqib ketadi. Da. Xarajatlarni o'zlari qilishsin. Ha, xarajatini qo'ysin. Da. Endi o'shanga plus 700 dollar xarajatingizga ketyapti. O'sha GAI, zapret, notarius. Nomingizga o'tkazish, GAIdan nomer taqish va zapretga qo'yish. Hammasi ichida 1000 dollarga beraveraman. Keling, mana sizga yana hayitlik bo'lsin. Hayitni 4-kunda turibmizmi, 5-kundan? O'tib ketgan. Yana hayitlik bo'lsin, o'tib ketgan bo'lsa ham 900 dollarga beraveraman. Ya'ni 100 dollar skidka. 100 dollar skidka bonus. Hamma xarajati bilan 900 dollar. Hamma xarajati ichida 900 dollarga beraveraman. Endi Kobaltlarni sindirib yoramiz bugun. 24 lar bitta qilib ketamiz. Tak, bitta 24, ikkita 24. Bitta mokri, ikkinchisi ham mokri, JK2. JK2. Bu ham 24 bo'lish kerak. Uning nomeri necha edi? Bu ham 24 mi aka? Nomeri necha buni? Nomeri necha? Nomeri hozir kaltdan ko'rib beraman. Qani, bismillah. 918 ekan. Ha, 23 bu. 23. Mayli, mana ikkita 24'imiz qopti hozircha. 24'lardan muammo yo'q, olib kelaveramiz. Ikkalasini ham baravariga ikkita mokrini. Tak. Oylik to'lovlar qancha bo'ldi? Oylik to'lovlar 5 million 150 ming so'mdan chiqdi. Buni gazi bor, metan gaz. Buni propan gazi bor. Metani bor bunda. Bunda ham metan, astag'firulloh. Bunda ham edi ularda ham. Buni plus taraf shumkalari bor. To'liq shumkalar qilingan. Probegini ham aytib ketaman. Da, probegini ham aytib o'rsiz. 73 ming. O'zini halol yurgani 73 ming. Gum sveti. Tak. Nima deymiz endi buni? Bering bir 1,5 mingga 1-2 so'm qo'ysak-a bularni. 12 ming bo'pti bunisi. Ha, bu 12 ming yurgan. Tak. Keling, mayli, alohida qiling. Mana buni bonus qilib beraman deb niyat qildim bugun. Chotki xudo olsa bitta bonus qilib beraman dedim. Buni boshlang'ich to'lovni 1900 dollarga beraveraman. Sal kelishtiring. Ikkalasini ham qo'rsak bo'laveradi o'zi. Yo'q. O'tgan safar ham shunaqa qo'ydik-ku, menimcha. Da. Bu safar bonus qilib bering, nimadir o'tib. 24 larga. Aka? Ikkalasini ham bor barakasiga, ikkalasini ham bonus qilib beraveraman. 1700 dollarni olib olishadi. 200 dollarga. 200 dollar ketdi, o'tdim. Bonusga do'stlar. 2024 ikkalasi ham o'rtoqlar, pasporti ham nimadir xullas hamma narsasi. 2025larim ham bor. 12,5 mingdan olib ketaveradilar, bemalol. Muammo yo'q undan. Ularni boshlovchi agar. Uni boshlang'ich to'lovi tak. 25 larga. Necha pulga chiqardik anom? Endi ular 1900 desangiz yarashsa kerak. 2300 gami shunaqaga chiqdi. 2400 2300 ga chiqdi. Hamma xarajat ichida 25 da. 2,5 mingmidi? 2,5 ming edi, 2,5. Hamma xarajat ichida bo'ldi, 2,5 ming dollarga chiqardik. Endi 23 larda ham baravariga gapirib ketamiz. Buning nomeri necha edi? Xo'p. 54 ming yurgan 2023. Nomeri necha edi buni? Ha. Mojin ko'playdi. Yo, 327. Bu ham 23,
Bu ham 23. Bu ham 23. Bu-chi, bu qaysi edi? Bu ham 23. Choco Nechta bo'ldi? 186-chi? 1 2 22. 4 Tak, qarang, Jahongir. 5 ta 23. 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Bittasi 50 mingdan oshiq, bittasi 30 mingdan oshgan ekan. Mana bu 22 ming yurgan. Ko'ramiz. 22 ming bo'pti. Da, 22 ming yurgan. Qo'ying. Probegini. Gazi bor. Jahongir o'zini halol yurgan probegi 22 ming. Gazi bor. 2023. Bu ham 2023. Gazi bor. JK2 mi yo Choco? Yo'q, bu Choco, bu Darkman Blue. Navrotlarni ko'raverasizlar, navrotlari bor. Bunda Darkman Blue'da ko'proq navrotlar. Yurgan 50 ming man ko'rsatib qo'ysangiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Rahmat. Aha, bo'ldi. Akajon, hozir azot kirib chiqasizmisiz? Bo'ldi, shu chiqib telefon qo'ysangiz zo'r bo'lardi, shep. Hech pul bilan chiqadi deb o'ylaysizlar do'stlar. 5 ta 20. Shuna chiqib ana qo'ysangiz, telefon qo'ysangiz yetib boraman. Xo'p. 24larni 1700 ga qo'ydingiz aka. Tak. Uzr, ming bor uzr o'rtoqlar. Muhimroq qo'ng'iroq edi, bo'lmasa ko'tarmas edim. 2023 avtomat, bu benzinda, gaz qo'yilmagan. Aha. Tak. Buni 2023 tak. Yurgani qancha ekan buni? tak. Buni ham gazi bor. 58 ming ekan. 58 ming yurgan. Buni ham gazi bor. Endi bu ham 2023. Buni ham gazi bor. Buni ham gazi bor. Bu 30 ming atrofida yurgan. Ha, 30 mingmi, 34 mingmi shunaqa yurgan. Bu ham 2023. Buni ham xohlasangiz gazi bor. Qo'ying. Tak. 30.461 kilometr. Da. Qarang, mana bunaqa qilamiz. 1 2 2 3. Yo'q, bo'ldi. Mana shu ikkitasi. Mayli, 3. Bu ham. Bu ham. 3 ta oq. 3 ta oq. Aha. 3 ta oqda o'rtoqlar boshlang'ich to'lovni nimaga 1700 ham qo'ydim mana. Endi buni qancha qo'yib berasiz? Buni nech pul qo'yaman endi? Keling, mayli bu hafta maza qilsin. 1,5 ming dollar. 1,5 ming dollardan mana shu uchalasini berib yuboraman. Hamma xarajati ichida. Hamma xarajati ichida nima bo'lsa bo'ladi, soxta monitor o'ladi. Qanchadan oylik to'lov to'laydi 23 larga? Oylik to'lovlar 4.950 ming so'mdan bir xil so'mda o'zgarmay chiqadi. Endi nima uchun buni ikkalasini alohida sanadim? Ikkalasiga ham alohida nima desam ekan, rangida, birinchi o'rinda, mashinaning holatida, idealniy Darkman Blue va Choco. Buni arzonroq qilib berganingiz uchun alohida aytyapsiz yana. Narxidan, bosh to'lovidan yana arzon qilib bersa kerak mana. Xo'p. Mayli. Boshlang'ich to'lovni ikkalasini 1400 dollardan berib olaman. Hamma dollardan o'tildi yana. Ichida. 1400 dollardan ikkalasini ham olib chiqib ketishinglar mumkin. Oylik to'lov bir xil chiqsa kerak ekan. Oylik to'lov bir xil chiqadi. Yo'q, buni mana bu Darkman Blue'ni oylik to'lovi ozgina farq qiladi. Uncha katta razlika ham bermaydi u. 4.900 dan chiqadi oylik to'lov. 50 ming arzon ekan. 50 ming arzonroqda. Chokkochi? Chokoniki 4.950 ming so'mdan. Chokomi o'zi aka? Choko. Choko. Ha. Yumshoq balonlar qo'yilgan, ikkalasida ham mashinaning xullas holatlari asal. Ko'rib olishinglar mumkinki. Endi o'rtoqlar 22 larga keldik. Sezyapsizmi, Jahongir? Orada bir anaqa boshlang'ich to'lovlar ko'payib ketdi. O'sha esingizda bo'lsa, hali ham o'sha turibdi. Hech qanaqangi bir nima desam ekan, bankdan kamaytirilgan joyi bo'lgani yo'q. Lekin Leon Karsda arzon. Hali ham arzon tushib ketyapti qandaydir. Bilmayman, qanaqa bir ma'qul, men o'zim hayron bo'lyapman. Beryapsizmi? O'zimdan so'rayapman. Конечно, biron marta gapdan qaytgan joyimiz bo'lgan. Video uchun emas, hammasi. Yo'q, hammasini olib ketishyapti, olishyapti, olayotgan mijozlar, misol uchun, именно bizni YouTube kanalimizning kommentariyalariga emasdir.
Lekin boshqa misol uchun bitta ikkita video obzorlarni ko'rib qolyapmiz. Yozishyapti ham. Behruz Leoncars haqiqatdan arzon mashina olganmiz. Bitta akamiz yozibdi, o'sha esimga tushib qoldi, Choco deb yozibdi. Choco Cobalt olganmiz, haqiqatdan zo'r chiqdi mashina, gap yo'q. Bo'lmasam boyagi bejizga emas ekanda, Validol. Validolmi? Endi o'zingiz ko'rdingiz-ku, men uni misol uchun bir ikki so'm berib video qildirgan joyim yo'q yoki majburlab video qildirgan joyim yo'q. Endi nima deymiz endi? Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi-da. Tan olish marti ishi. Ha, endi bitta kofeni ham qilib chiqish kerak lekin. Kofe ham yaxshi trendga chiqqan so'z edi. Ha, mana 22 ni endi qancha qo'yasiz aka? 1400 bo'lib ketdi 23 ni. Qarang, mana bunaqa qilamiz. Bitta. Xo'p, ikkita. Hop, men probeglarni aytib ketaveraman aka. Aytib ketavering. Qo'rqadigan joyimiz yo'q. 58 ming 22 oq. Ikkinchisi bu. Boshqa 22 yo'qmi? 37 mingmi? 37 ming ekan. Aha. Bu ham bor. Bu ham bor. Uchinchisi. Bu qancha? Kraskasi top toza. Bu yopiq. 2022 nima uchun yopiq? Nimaga topolmaysiz? Hech kimga topolmasin, ana qilamiz, topamiz. Hamma topamiz kaltin orasida aralashib topilmagan bo'lsa kerak edi. Sal nima anglashmovchilik bo'ldi, uni topamiz, muammosi yo'q. 3-chi 2022 avtomat 3-chi 22 Cobaltimiz. 22. 1 2 3. Probeglari ham unaqa ko'p emas ekan. Yo'q. Hamma xarajati ichida o'rtoqlar 1300 dollardan berib yuboraman hammasi. Ketdi 12 ta viloyatga beriladi. 12 ta viloyatga endi bitta Andijondan tashqari. Andijonga berilmayapti. Andijon viloyatini Leoncars kuzatuvchilari, muxlislari xafa bo'lmasliklarini iltimos qolardik. Hozir bizda misol uchun qo'limizda emas, qaniydi o'zimizning qo'limizda bo'lsa-ki, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, kerak bo'lsa Afg'onistonga ham bersak, qani? Misol uchun-da qardosh do'stlarimiz, qo'shnilarimizga ham bersak. Lekin afsus nadomatlar bo'lsinki, ming afsus bankda talablariga binoan hozirgi vaqtda Andijon viloyati to'xtatilgan. Vaqtinchalikka albatta. 1400 dan ketdi bo'lmasa. 1400 yo'q, 1400 demadim, 1300 dan. Ha, 1300 dan. 1300 dan hammasi ketdi. Kelib, ko'rib, tanlab olaverasizlar. Buni kraskasi top-toza. Ana 457 da kichkinagina bitta fitnos bor edi. 186 ni bitta ko'rib sverka qo'lasizlar. Ana esimda yo'q qayerdaligi. Oylik to'lov qanchadan chiqadi bular? Oylik to'lovlari 4 million 650 ming so'mdan chiqadi. Uchalasiniga? Uchalasiniga bir xil. Bir xilda. Bu tomon 20 mi, 21 mi? Tak. Endi mana 21 larga keldik. 1 21. Va 960 qani? Xo'p, 2021 62 ming probeg bo'libdi. Sardor. Mana yerga mashina qo'ydir. 2021 ekan bu? 2021 bu birinchisi. Bor xullas variantlarimiz ko'p 2021 dan. Boshlang'ich to'lovni o'rtoqlar hamma xarajati ichida. 21 avtomat. Cobaltlardan zo'r bo'lib ketdi, lekin bonuslar. Cobalt Viver ko'p ekan. Ha, Viverlarimiz ko'p. Boshlang'ich to'lovni 500 dollar. Ha? Qancha qo'yasiz? Qancha? Leoncars avtokreditda sizlarga Jahongirni taklifini inobatga olgan holda 500 dollar boshlang'ich to'lovni ushbu Cobaltimizni berib yuboramiz. Oylik to'lovlarda 4.650 ming so'mdan chiqadi. Faqat xarajatini o'zingiz qilib olasiz. Xarajatini qilib beraman. Xarajatini o'zim qilib beraman noldan. Bo'ldi mayli, mana 500 dollar to'lab olsin. Zapret to'lovi mendan prosta bonus. Qancha zapret? 1 million 200 qancha ham chiqyapti hozir. 100 dollar ekan. 100 dollar. 100 dollar mendan prosta podarka. Endi o'zim hamma xarajatini o'zim qilib beraman. Boshlang'ich to'lovni 1200 dollarga berib yuboraman. Buni ham ki yana bitta variantim bor. Uni ham qilib beraman. Yo, variantim ko'p aslida. Misol hozir sherda turgan mashinalarimdan bor edi. Hozir uni ham videosini, balki o'sha atrofda turgandir, qayerdadir, uni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 1000 dollar berib, hammasini o'zingiz qilib bering desa-chi aka. Mayli, keyin nima qilamiz qolganini? Qilib bera olmaysiz? Yo'q, keyinroq.
Kesin buni bitta sheriga bor, o'shani qilib beraman. Bu mashinasi qilib beraman. Bor, xullas. $1000 mashinalarim yo'q emas. Oylik to'lov qanaqa bo'ldi? 21. Oylik to'lovlari tak. 2021 da oylik 4.650.000 so'mdan 5 yilga chiqyapti o'rtoqlar. 22 chi? 22 hozir. 4 million. 4.800 dan 5 yilga 22. Tushunarli. Da. Bu nechinchi yil? Bu 2020. 20 ga keldik. Ana qo'yadi. 2020 propan gazlari bilan, buni ham Choco Svet o'rtoqlar, bu ham 116 ming yurgan. Polnisi midnight qilingan. Midnight diska bakoy. 2020 tak. Boshlang'ich to'lovni buni bu $1000 da endi bo'lmasa aka. Berdikmi? Yo'q. $1000 ga qiyin. G'irzaga validol. Keling, mana qilamiz. Validol uchun. Mana shu 410 ni ko'rsatdim-ku boya. Qaysi? Qani edi? 22. Yopiq emas? 22 yopiq. O'shani $1000 ga beraveraman, kesinman. 22 nima? 22 kraskasi top toza любой проверкаga chiqib beradi mashina. Bosh to'lov $1000. $1000 hamma xarajati ichida qilib beraman. Gap yo'q. Buni-chi aka? Buni $1100 ga qilib beraman. Hamma xarajati ichida. $100 farq qilyapti. $100 farq qilyapti. Midnight endi oylik to'lov buniki ancha kam chiqadi-da, Jahongir unga qaraganda. 4,5 milliondan chiqadi oylik to'lov. 4,5 million? Da. 22 4 million 4.800 dan chiqadi. 4.800 chiqadi. Da. 21 4.650 dan chiqadi. Bu Cobaltchi. Bu 2020 avtomat. Ya 2019 midi bu? 19. 19 edi, ha. 2019 avtomat, hamma xarajati ichida o'rtoqlar Jackie Chan narxda olib ketishingiz mumkin. Qancha qilib beramiz? Boshlang'ich to'lovni $1000 ga olib ketaverasizlar. $1000 boshlang'ich to'lov, hamma xarajati ichida o'rtoqlar. Bossen diskalar, yumshoq balonlar, xullas buni kelib ko'rgan odam, misol uchun Xudo xohlasa, xaridori bo'lib qoladi. Sparklarga keldik. Sparklarga keldik. Bugun Sparklarimiz ham bor. Ana shumi aka? Qaysi? Qo'yilgan bepulga? Yo'q, bo'lmas. Bepulga qo'yilgan bir til ko'rsatib o'tib ketding. Mana shu. Faqat hozir tayyorlayman. Aytib o'tib ketyapman, tayyorlayman. Keling. Rishotgan u tomonda. Ha. Bekitib qo'yganman-da uni. Mana. Qanaqa rang aka bu? Tepaga ko'tar, tepaga ko'tar. Matvi. Matvi qora matvi. Hozir ko'ryapsizlar o'rtoqlar, bu mashinani ertaga Xudo xohlasa vobshe boshqacha holatda ko'rasizlar. Ana. Kelganinglarda, ana. Tak. Vaqtida birga qo'yib. Ana. Orqa dugalari ham qo'yib qo'yilgan. Xullas mashinani holati ideal. Mexanika? Mexanika, ha. Hali Xudo xolasa buni cho'tka obzorini qilaman. Mexanikami o'zi? Keyingi videoda birinchi shundan boshlaymiz bo'lmasam. Ha, keyingi videoda Xudo xolasa birinchi videomiz mana shundan bo'ladi. Bir hafta ichida buni kukulka qilib chiqaman, kukulka. Odamlar ko'rgandan shunga qo'li bo'lib qoladi. 1100. Hamma xarajat ichida. Endi 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomatmi bu? Tak, bu avtomat 21, ikkalasi ham avtomat ekan. 2019 ga nima bu yo'q gruppada? 21 bu. Bu 19. Qaysi? Bu 19. Ha. 2021 ga 2019. Da. Tak. 21 yil yaxshi ekan ancha. Menga tasavvurlagan 192 ming yuribdi. Qancha qilib beramiz aka bularni? Sparklar bozorda qimmat yuradi. Nimagadir hali Oylik to'lov 4 yilga 3.250.000 so'mdan chiqadi buniki. 154 ming yuribdi bu. Da, boshlang'ich to'lovi $1.700 ga hamma xarajatni ichida qilib beramiz. Bu 4 yillik bo'ladi. 4 yillik bo'ladi. 2019-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. Endi 2021 da mutlaq boshqacha bo'ladi. Tak, Jahongir 2021-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka, gazlar bilan to'liq jihozlangan ushbu Sparkimizni mana shu nima desam, mana shu orqa eshigida kichkinagina pitno o'zimiz tushirdik. Kraskasi top toza edi. Mana shu yerga kichkinagina jaxunik bo'lib turgani uchun tushirdik o'rtoqlar. Atak mana shunaqasiga shuna serilganda bo'ldi. Endi tushirmay qo'yib qo'ysak, kraskasi
ketib qolgandi-da, o'shaning uchun tushirdik. Rasm bor atak. Rasm bor. Xullas, buni boshlang'ich to'lovni hamma xarajati ichida $1000 ga chiqazib beraman. Gap. 21 21 avtomat korobka. 19 gazlari bor. 19,700 dedim. Oylik to'lovda farq qiladi o'shaning oylik uchun. to'lov. Qancha bo'lyapti oylik to'lov? 3900 ga 3250. Tushunarli. 900 so'mdan to'lov olaman degan hamyurtlar uchun $300 dan bo'lyaptimi shunday bo'ladi. Ha. 21 avtomat, почти kraskasi top toza. Почти kraskasi top toza. Ushbu Spark'imizni $1000 ga xarid qilishingiz mumkin. Gap yo'q. Bugungi videoda $1000 mashinalar ko'p bo'ldi. Ko'p. Mana buni $800 ga qo'ydik, sotilib ketdi bu. $800 ga Nexus 3. Tak, bu 2019 mexaniki. 22 ham $1000 ga berdingiz buni, ya? 22 mana shuni o'zini $1000 ga berdim. Ketdik. Qolganlarini 1300 ga bo'ldi. Ha. Bunichi aka? Bunga tegmaylar. Behriz aka yangi mashina olibdi do'stlar. Ya, yangi emas. Eski mashina, lekin o'zingiz yangi oldingiz. Ya, bu avvaldan bor edi desak ham bo'ladi. Bormidi? Ha, просто bu Range Rover. nima desam ekan. Nomeri boshqa edi. 110 taqdingiz. Ha, 110 taqib qo'ydik. Kanizda shu 110 ni ishqibozsiz-a? Ha, 110. 110 hamma mashinamiz. Kraskasi top toza buni. Olov, bu hech qanaqa ish yo'q. Podvez sotilmaydimi? hamma narsa yo'q. Bu nomerda olishga jang bo'ldi-ku aka. Ko'rmadingiz. Ha, rosa janjal to'polon. Xullas, nima desam ekan? Nechi motor bu aka? Hamma narsani pul qilib qo'yar ekanda, xullas. Rasxod bilan oldik mana shu nomerni. Nomerni ko'rsatib qo'y, nomer boshqa tema. S 110 Dollar S X yana S. ruscha S. Da. Aha. Bu tur motorligi. Tur supercharger sport. Ichsa kerak, benzinli. Ha, benzinni ichadi lekin. Taxodan ko'p ichadi. Taxodan ko'proq yeydi. 40 litrmi? Supercharger motor. Nechta? Yo'q, 40 litrga bormaydi. 20 litr. 25 ta 30 ta ichib qo'yadi. 30 ta ekan. Ha, bosishingizga qarab. Endi buni to'g'risi gap Range Rover o'zim ishqibozman. Nima uchun? Bunda misol uchun bundan tez mashina bor. Tezligida emas gap. Buni misol gaz bosganingizda beradigan bir ovozi motor. Ovozida keyin kayfida mashinani o'tirib, oldi anaqasiga ko'tarilib, hozir bu yerda ko'ramiz gap so'zi, просто gaz bossa ko'tariladi oldi. Endi yurganda. Yurganda oldi sirasi cho'kib olib, oldi ko'tarib. 100 ga nechiga chiqadi? Necha sekundda? 390 kuchida. 396 kuchi. Bitta zavod qiling, ha aka? Buni obzori boshlanib ketdi. Ya, qiziqda odam. Shu video bahona so'ramasam, balki tutib olmaysiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kattaligini qaranglar mashina. Ha, bu. Probegi qancha bu? Probegi 227 ming. Da. 227 ming. Bu hozir podveskasi ishlayapti, Jahongir. Podveskasida, ha? Tushiryapsizmi? Yo'q, o'ziga havo to'plab oladi zavod qilgandan. O'sha paqilloqlar zavodskiy bular hammasi. Ha, bu hozir zavodskiy holatda turibdi. Hech narsa qo'yilmagan. Endi bunga niyat bor, anaqa qo'ydirib qo'ymoqchiman. Nima yerda? Popkorn deydimi? Ha, o'sha paqilloqlar, popkorn. Paqirdoq qo'ydirib qo'yamiz. O'rtoqlar pap qilib yuradi. Gap yo'q. Tak. Bo'ldi bu temasi. O'zini yo'liga, o'zini yo'liga, indamang. Ha, o'rtoqlar ba'zi bir insonlar qiziqadi. Misol shu paytgacha muxlislik qilib kelgan odamlar bor. Misol ko'rib, qiziqib Malibuni birdan so'rashadi. Malibuga sodiqman. Malibu turibdi uyda. Doğrusu keyingi video obzorda Malibuni qo'yib ko'rsataman. O'sha o'zini nomerda turibdi. Premier sotmaysiz. Ya, Premier u. Bu Cobaltlar Jonim-ku Premier. Bu nomer necha edi buni? ha Cobalt tugamaz. Borlar? Ketdi yani 4 ta 5 ta. 960 shumi? 2021 avtomat, kraskasi toza. Benzinda. Jahongir Bu boshqami deyman? Qani 960. 250 ekan. Ha, mexanikami? 250. 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Mexanika korobka. Gazi bor.
Xullas mashinaning holati idealni. Boshlang'ich to'lovni hamma xarajatini ichida qilib, nech pulga qilib beray, ayting. $1000 demang. $1000 hali ham demayman. Bular qimmatini ham aytmang. $1300 ga hamma xarajatni ichida qilib beraman. Mexanika xohlagan hamyurtlarimiz uchun mexanikani valavalasi, gazlari bilan to'liq jihozlangan. Qimmatroq yuribdi-da bozorda. Da, bozorda ham o'zi naqd bozorda ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Buchi? Sal qimmatroq yuribdi. Bu ham mexanika. Bu ham 2020. 969. 20 mexanika. Da. Aha. Oylik to'lovlarni aytmadimmi shekilli? Hozir oylik to'lovni ham birato'rasiga aytib ketamiz. 2020 mexanika, buni ham gazlari bor, gazlar bilan to'liq jihozlangan ikkita mashina. Tak, keling mana mana bunaqa. Ikkalasi ham 1300 berasiz. Baravariga oylik to'lovlar 4 million 50 ming so'mdan chiqadi. Ikkalasini ham baravariga $1300 dan beraveramiz. Hamma xarajati ichida. 4 million 50 mingdan. Da. Endi hop 123 ming yuribdi. 19 mexanika. 19 Bering shuni $1000 ga aka. Yo, bu $1000 ga bo'lmaydi-da, bu 4 yillik bo'ladi bu. 3850 ming so'mdan chiqadi. Oylik to'lov $300 ga ham yetmaydi. Cobalt. Представить qilyapsizlarmi? $290 deylik. $290 dan o'rtoqlar 4 yilga 19. Cobalt 19. Mexanika. Gazi bilan. Zato $290 ga Spark ham ololmayapsiz hozir. Bering $1000 gap. Ya bu $1000 ga bo'lsa ancha ziyon qilaman lekin. 20 ni 1300 berasiz. Ha, 20 ni 1300 ga beraman men. 19 ni qancha qilib berasiz? 858. Kelishsa mashinani ustida chiroyli qilib bitta gaplashamiz. Nech pul demoqchisiz o'zi ayting. Ha, bu sal tikkaroq lekin. 1300 Keling, mayli, aytib o'tib ketay. Bo'ladigan joyi bir 2000 atrofida kelishsa olib ketaversanlar. $2000 atrofida. Oylik to'lovdan katta tafovutni ko'ryapsizmi? Ha. $290 dan chiqyapti oylik to'lov. O'shani evaziga. Tushunarli. Bo'ldi. Buchi? Real. 2000 puli bor odamlarga mana shuni maslahat beraman, mana. Tayyor. 2021 avtomat korobka. 170 ming yurgan. Da. O'zini halol yurgani, kraskasi toza. Kichkinagina bitta yatina joyi bor, uni qildirib beraman o'zim. Kraska tegmaydi, xudo xolisa. Boshlang'ich to'lovni buni $1000 ga beraveraman. Mana Oylik to'lovlari o'sha boya aytib o'tib ketganmiz, 21 ga 4 million 650 ming chiqaturmi? Avtomatga kelganda aytaverasiz aka, mexanikaga qiynalasiz har doim. Shu Cobalt mexanikasiga kelganda shu $1000 baland kiryapti. Shu gaplar eshitgim keladi lekin. Realni narx baland kiryapti o'rtoqlar. Mexanikada. Ha, narxi baland kiryapti. Bozorda hozir avtomatga qaraganda mexanikani Cobaltda iminda balandroq. Mana Gentram, misol mexanika. Ha. Olib ketaversa $1000 dan beraveraman, hamma xarajat ichida. Bu ham o'sha gap, $1000 dan beraveraman. Tak, bu Cobalt 260 ming yurgan mexanika. Mashina asal lekin. Mashina juda asal. Zo'r tayyorlangan. Buni o'zim haydab ko'rganim uchun maqtayapman. Nechinchi yil? Bir kun haydab yurdim. 2020. 20 ketdi mana mexanika. 2020 necha puldan qo'ydik ularni? 1300 qo'ydingiz ularni. 1300 mi? Endi men biror nima deya olmayman. Mexanika ekanda aka. Buni ham keling o'sha narxda beraveraman. 1300 ga. Da. Xarajatlar ichida hammasi. Da. Buni ham o'sha narxda beraveraman. 4 million 50 ming dedingiz oylik to'lov? Ha, 4 million 50 ming. Yo'q, to'xtab turing, hozir aytaman. 4 million 50 ming to'ppa-to'g'ri. 171 ming yurgan avtomat korobka. 19 avtomat yumshoq balonlarda mashinaning holati idealni. Choko. Yo'q, mokri, Mokri. jikka rangda. Tak. Hamma xarajati ichida o'rtoqlar. Buni ham oylik to'lov juda ham qiziqtiradi. Oylik to'lovlari 4 yilga 4 million 500 ming so'mdan chiqadi. Yo, undan ham past. U avvalgi hisob kitobda qolib ketdim yana. 4 million 300 lardan chiqadi oylik to'lovi. 300 atrofida. 4 yilga boshlang'ich to'lovni buni qancha qilib beramiz? Qiynadingizlar. 19 avtomatlar bo'yicha qancha qo'ydik? Bitta narsa 19 ga kelganda sal qiynalib qolyapman. Qolganiga emas, misol 19-18-yilgi mashinalar hozirgi vaqtda $1000 dan qo'yarsiz bo'lyapti. $1000. Ha, $1000 ga qo'yib yubordim. Buni qancha qo'yib berasiz? Qarang. Buni ham katta mamnun qilamiz. $1300 ga hamma xarajatni ichida beraveramiz. Oylik to'lovi
4,5 milliondan 4 yilga maza qiladigan joy. Oylik to'lovi 4 yil Da. to'lovni. 4 yilga 4,5 milliondan. Bu Nexus Bularni qo'ydik, Nexus'larni boshqa qo'ydik, hammasi. Hozircha bozorda turgan hamma mashinani ko'rsatib berdik. Yana hozir savdo bo'lyapti. Ha, savdo bo'lyapti. Ko'rsatib qo'ying, yaqinlashtirib bu tomonni. Hozir bir ikkita bonusli mashinalar eshitib qolib so'radi. Da, odam ko'p. Odam ko'p. Keling, shu yerdan kuzatamiz ularni. Tak, o'rtoqlar, xullas, bizda 2000 o'sha nima desam, 2000 deb astag'firulloh. Ertalab soat 9 dan xodimlarimiz misol uchun keladi bozorga, kechqurun sizni ishingiz bitib chiqib ketguningizcha xudo xolasa 8 bo'lyapti. Ha, sherdamiz. Hech qanaqa misol uchun endi asosan misol bank bilan notarius bilan ishimiz bog'liq bo'lganligi uchun bank bilan notarius ishlab berib tursa, bizni bir bekiladigan joyimiz yo'q. Soat 12:00da ham mana shunaqa odamlarni kutib olgan joyimiz bo'lgan. Viloyatdan keladigan hamyurtlarimizni ko'rib, bitta mashinani baraka qilib, undan tashqari o'sha mashinani ertasi kuniga ishlarga baribir boshlanadi-yu, bank, notarius degan joylari. O'shani olib borib, mijozlari o'zimiz ujin qildirib, o'zimiz gastinisalarga joylashtirib, ertasi kun kerak bo'lsa o'sha joydan o'zimiz olib kelgan joylarimiz bor, u hali ham davom etaveradi. Bu narsani hech qachon xijolat chekishinglar shart emas. Shunaqa. Nima ma'lumot aytamiz? Xullas, mana mijozlarimiz to'la, bu yerda ham mijoz turibdi hozir. Bu yerda ham mijozlar bor. Bu yerda ham bor. Ikkita mashina ko'rsatilyapti. Hozir yerda o'zi qarang, bunisi ham, bunisi ham. Range Rover Range Rover'dan nargisi, yo'q, Range Rover'dan nargisi ko'rsatilyapti. 1000 dollarga deb qo'yganimga hozir qiziqishyapti. 22 ni. Da. Mana yana mijozlar kelishyapti. Endi ertaga odam ko'p bo'ladi yana. Xudo xolasa inshaalloh. Xullas, o'rtoqlar, variantlarimiz ko'p. Tashrif buyuring. Lion Cars xudo xohlasa sizlar uchun bundan-da yengilroq, mo'shniroq bonuslari qo'yishda davom etamiz. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunda, yaxshi настроенiyada Jahongir Uz kanalida Jahongir Jigar bilan ko'rishingiz nasib etsin. Jahongir, Validolni yomon qilsizlar aka. Ya, Validol PR-midagi? Yo'q, realniy gap. Men o'zimga tashashdi. Realniy o'rtoqlar hech qanaqa PR-miyarlik, qanaqadir bir kelishilgan joyi yo'q. Konkretniy. Endi bratan videoni ko'rib qolsalar, mabodo chiqarib qo'yarlar o'zlari sekingina. Validol cho'ntagimda deb. Mayli aka, bugungi videoga, vaqtingizga, bonuslarga rozi bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa, keyingi videolarda bundan ham zo'r qilib berasiz. Xudo xolasa inshaalloh. Keyingi videolar o'rtoqlar Spark bilan boshlanadi. To'liq obzori bilan. Da. Sizlar kutinglar, biz bonus berishdan to'xtamaymiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Shu bilan videoni yakunlaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Qorong'i bo'lishiga qaramasdan har bitta mashinada alohida tushuntirib berishga harakat qildik. Layklar bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.